Aldı bilen Selime Kamal'ın tercümanını okup ötey. Selime Abdullah Kamal 1952 6 ayının 26 günü G'olda şehrida tug'ilgan. G'olda shaharlik 5-o'rta maktabda o'qigan. 1972 yılı 13 ayda Şinjan gezdi idorasiga kelgan. Onun axborotchilik hayatı 1981 yıldan 1984 yılgacha axborot kasbi bo'yicha sistemlik tarbiya olgandan keyin rasmiy boshlangan. 20 yıldan buyon asosan muharrirlik qilgan. Hozir kandidat oliy muharrir. Onun muxbirlik qilgan vaqtini jamlaganda 1 yilga yetmaydi. Bu toplamga kirgizilgan maqolalarning 90%ni u muharrirlik vazifasini o'rindashdan sirtqi vaqtlarda yozgan. Onun çoğun qatarlıq bir munç axborot asarlari G'aribdagi 5 o'lka avtonom rayon, Şinjan Uyg'ur avtonom rayon bo'yicha axborot asarlarini baholashda 1-chi, 2-chi, 3-chi darajalik mukofotlarga erishgan. Adabiy axborot yurt o'g'li 2002 yilda Xon Tangri adabiyoti mukofotiga erishgan. Bu kitobimni ma'rifatparvar ajdodlarimga, Uyg'ur ma'rif uchun bir umr sakbar bo'lgan davrdoshlarimga, eng suyimli o'qituvchim Manman Mansur apandiga bag'ishlayman. Kirish so'z. Men G'olda shahrida tug'ildim, o'sdim. Kichkimda shosh bir bola edim. Qizg'uch bidra yo'nlari hurpiyib, ko'zlarini miyib oladigan kuchugim Moshkaning bo'yniga chilanturuq itimizning bo'ynidan o'zim o'g'irlab olgan bir talmis qo'ng'iroqni esib, uni agashtiratdim-da, Toqchi mahallasi bilan quchoq yetmaydigan qiyri qor yog'och teraklar soy tashlab turadigan, tomizda oq qora uzumlar may bog'lab pishadigan o'stan bo'yidagi uyimizning oraliqida yugurib hormaytdim. Onchiki ishlarga teliqib kulatdim. Balaliqimni 5-chi o'rta boshlang'ich aslidagi o'zbek maktabda o'qigan, o'smirligimni shu o'stanning bo'yida o'tgan. Shu o'stanga chaqam etib qolmaydim. O'stanni yoqlab minib maktabga 3 minutda borardim. To'g'risi ma'maydim, yuguraydim. Yana shu yo'l bilan uyga kelatdim. O chaqlarda o'qituvchi bo'lish mening g'oyam edi. Tantishlarimni yig'ilib o'zini darxiga yoki to'nir beshiga tikib olgan abjil taxtiga bor bilan yezib sizib bola o'qitatdim. O chaqlar beg'ubor chaqlar edi. Madaniyat inqilobidek o'qituvchi xorlanadigan, o'quvchi maktabdan haydaladigan kunlarning beshimga kelishini o'ylamaganman. Maktabdan balalarning oshi jannatidan haydalganimizda etiz eriqlarda ne ketman chekishga, ne o'mi o'rishga kuchimiz yetmay, qiqilib so'qilib yurgan kunlarimizda notunus kishilarning ishida yurib mijozlarimiz qo'pollasqanda, qisqasi kitob, maktab, o'qituvchi deganlardan majburiy oylab etilganimizda biz tehi bola edik. Shundoq qilib, o'qituvchi bo'lish orzuyim o'stan bo'yida to'nir beshig'ila o'chiqib ketdi. Taqdirning o'rinlashtirishi boshqacha bo'ldi. 1972 yilning oxirgi oyida Şinjan gezdi idorasining bo'sog'isidan otladim. Lutfulla Mutallibdagi xalq o'g'lonlari ishlagan gazetda varislardan bo'ldim. 1981 yildan boshlab axborot kasbida 3 yil o'qigandan keyin axborotchilik kasbiy hayotim rasmiy boshlandi. Savatliq bo'lganimdan boshlabla kitob o'qishga ajoyib hevesman edim. 5-sinf vaqtimda darsxonada partining ostiga kapitan qizini tiqib olib o'qiganligim uchun muallimning kitobimni tatib olganligi hamda bu kitobni oliy maktabga chiqqanda o'qisangizmi ulgursiz, bek boldir bo'lib ketibdi deb qo'yganligi, qish kunlari issiq mashning keynida yozda salqin o'stan bo'yida o'ltirib olib Anna Karenina urush va tinchlik keludi bir kunlarni o'qib, ba'zida qoqoqlab kulib, ba'zida o'kirib yig'laganimni ko'rgan opamning meningdan ansirab kitobni qo'y deb menga yolvorganligi yilmi kunidankidek esimda turibdi. Shu chaqlarda O'zbekiston sharq nashriyoti ruscha, o'zbekchadan tarjima qilib nashr qilgan kitoblardan 100 parchadekni o'qib tugatgan, ba'zilarini qayta o'qigan edim.
Aşı kitaplardan öğrengenim muharrir, muhbir boğunumda kadimimge can kirgizdi. Xabar, maqola, tafsiliy xabar, adabiy axborot, obzor, ilmiy maqola degandek janrlar bo'yicha yozganlarim yil sari son jihatdan ko'paydi, mazmun jihatdan mukammallashdi. Tafsiliy xabar va adabiy axborotimdagi personajlarim atrofimizda mavjud kishilar bo'lganligi, izdisi topqili bo'lgan adresi aniq bo'lganligi uchun o'qirmanlarga eng yaqin tura oldi, tez ta'sir qildi, hatto ba'zilarga o'z ish faoliyatining aks sadosidek bilindi. Ular har chaqda personajlarim haqida gazetdan, jurnallardan uchur elib, ishlarini ravonlashtirishda o'zlariga ulgu qildi. Kishilik dunyo sharafni tiriklarga qaraganda o'liklarga ko'proq berib keldi. Ammo men qalbim orqali sharafni tiriklarga ko'proq berishni tavsiya qildim. Ularning davrimizning qahramonlari ekanligiga xolis guvohchi bo'ldim. Men bu to'plamimga jamiyatning har qaysi saplarida isbot bo'lib, davr harvisini olg'a so'rayotgan ashu suyimli kishilarimizni, ajoyib ixtirolarga qatnashgan, erlarga tang qilg'isiz xonim qizlarimizni madhiyagan axborot asarlarini tanlab kirgizdim. Gherib Shiwaqlar. Yaxshi bir voqea, yaxshi bir ishning maydonga kelishida vaqt cheklamasi, vaqtning ilgari keyinligi bo'lmaydi. 1999-yil 11-oyning 3-kuni 33 yil ilgari G'o'za shaharlik 5-o'rta maktabning 7-B sinfini bitirib, madaniyat zo'r inqilobining qaynimiga g'arq bo'lib ketgan 29 o'quvchining 22si G'o'zada jang bo'ldi. Ular jafoliq hayot musobasidagi eng ehtiyojli kunlarda o'zlariga umid, kuch bergan, g'oyaviy rag'batlantirgan eng suyimli kishini, ustozini kutmoqda. G'o'za shahrining ko'chalarida kechkuzining izg'irin shamoli huvullab turardi. Tushdan keyin soat 1da men savodoshlarimning qatorida aerodrom yo'lidagi Nova restoraniga kelgan edim. Kuta hammamiz xotirjam o'tirolmay qoldik. Men tiqildashga boshladim. Cho'ng derazaning eg'ir pardalarini qo'yib o'tib, ko'chaga qarab turdim. Abu velosipedli kishi shumidi? U doim maktabga velosipedli keladigan. Yo'q, emaskan. Abu chaqchaqmoqli kishi shumidi? U chaqmoqlikni ko'p kiyadigan. Abu yo'q, u emaskan. Yo'lda ko'zoynak taqagan, atrang plash kiygan, o'riqliqdan ikki mo'risi beshi bilan tang degidek ko'rinadigan bir buvay ko'rindi. Men 10 yilning oldida uni oxirgi qitim ko'rgan vaqtimni esladim. Yo'q, u texi bunchalik qiyirib ketmadi. U emas. Men o'riq buvayga parvo qilmadim. Ko'zlarimni yo'lga tikdim. Shu asnoda, "Ana, muallim keldi." deb vaqirdi biri. "Qani?" Hech kim menga javob bermadi. Hammalar talaga yugurdi. Borgan peti yiliqi muftaygan bo'yni quchoqladi, yo'ladi. Men eshikdan o'zimni otdim, uni quchoqladim, sap soldim. Uning butun jismida faqat ko'zlarla menga tanish peti qolgan edi. Cho'nqur qo'riqlar orasiga cho'kkan oshu ko'zlar yana shunchalik mehrli tikilatdi. Selime. Muallimning ovozini bek past chiqardi. Ayni yillarda o'rganish, axloq, tan-tarbiya, tozalik, san'at qatorliq musobaqa faoliyatlarining barliq ko'chma qizil bayrog'ini qo'ldan bermay, Iri viloyatida dong chiqarayotgan bu sinfning sinf mas'uli Mennon Mansur muallimning Qorg'aydek kelishgan qomati mukchaygan, har bir o'quvchisiga tog'dek umid bilan tikiladigan burkutnikidek o'tkir ko'zlari xiralashgan edi. Ammo u har bir o'quvchisining ismini birma-bir to'g'ri atab, bir-birlab bag'riga bosdi. Uning o'riq gavdasi titrab ketdi. Chunki uni quchoqlashga intizor bo'lib turgan rahbariy xodimlar, muxbir muharrirlar, o'qituvchilar, ma'muriy xodimlar, ishchilar, tijoratchilarning hammasi uning hiliqi kapsiz, o'moq, aqlli o'quvchilari edi.
Yeni yıllarda məndən müəlliminin qollarına, yumran qollarını verib, o yetaklayan yollarda manğan aşı ösmürlər bugün müəlliminin aldıda başlarını egib sükutda o'tirishadi. Ammo bu sükut haqiqiy sükut emas. Ularning yuraklari ko'tarilmoqda, o'qituvchining yosh, qobil qiyofati, bolalarcha sho'xliqlar, uning haqliq qoyishlari ularning ko'z oldidan o'tmoqda edi. Kuchlik burish tuyg'usi bilan avlod tarbiyalash orzusini mushu o'quvchilar orqali amalga oshirishga ajoyib ajrini singdirgan bu ustozning o'zlariga jamiyatga yetkazgan manfaatini hech qanday tarozida o'lchagil bo'lmaydiganligini ular yaxshi biladi. Mushu muallim qora do'stiga o'zini xatdek chiroyli po'chirkisi bilan so'lg'aylab algebra, fizika degan xatlarni yozib, bu ilmlar bo'yicha dastlabki tushunchadan boshlab dars bergan. Yet oyamlarda barliq o'quvchilarni ergashtirib, turmushi yaxshilarning kegimi, nacharlarning kegimi kollektiv yetlatib, ularni bir ota, bir onaning bolalaridek uyushtirgan. Atraf bayrog'ini lapildatgan sinf kollektivni qish kuni langzi beshida to'sgan qo'g'lashqa, yoz kuni zumrad suvlar yeyilib oqqan tabiat payziga to'lgan jirg'ilonga dala sayohatiga opirib, vatan yurt muhabbatini tomirlarga to'ydirmay singdirib o'tgan suyimli kishimi ashu ustoz edi. Onun her biringlarning kulfatlik taqdirga kelishinglar yoki insoniyatga yaramli odam bo'lishinglarning uli maktabda qo'yiladi, mustahkamlanadi. Maktabni suyinglar, bilimni qadrlanglar degan xitobi o'quvchilarning quliqiga qo'shimni quygandek o'rnatliq. Bu mening maktabdan ayrilgandan buyon muallimni 3-chi qatim ko'rishim, eng oxirgi qatimgami 11 yil bo'lgan edi. Birinchi qatim madaniyat inqilobi avjiga chiqqan 1970-yilning 5-oy mezgili edi. Boshlang'ich o'rta oliy maktablarning taqalganiga 3 yilcha bo'lib qolgan, ziyoli deb noyta chiroyli ammo quruq atoqqa erishgan o'quvchilar turkumlab yezlarga tushayotgan chaqlar edi. Yana muallimni so'lab qo'yibdi-dek, uribdi-dek, bek qiynab o'tibdi-dek. Berib hol so'rab kelayli deb maslahatlashdik biz. Jabbar Osiya jur'atlar bilan. Ammo biz bu sabiylarcha ko'nglimiz, planimizning, muallimlarimizning azobini aslab oshirib o'tishni zodli o'ylamagan ekanmiz. Biz texi bolalik chaqlarimizda eng suyimli bu makonimizdan, maktabimizdan qo'g'ilib etilgan bo'g'azqa maktabga kelmaganmi yillar o'tgan edi. Biz atiganda yig'ilib, muallimni ko'rishdan boshqa hech qanday g'araz aralashmagan yuragimizni elib maktabga kirib keldik. Maktabning kangri maydoni jimjit edi. Maydon atrofidagi har yil yozda ko'klab gullab turgan atirgullar ko'rinmaydi. Usti pat-pat qirqilib ratlanib turgan qor yog'ish ko'chatlari qolaymaqon sho'ngchitirib ketgan futbol maydoni o'ng'ul-do'ng'ul bo'lib ketgan edi. Selime, odamimiz kamlab qolsa sizni qo'shib olganimiz esingizdami? Dedi Jabbar futbol maydonini ko'ribla. Aynısa muallim meni necha qatim tanqidlagan edi. Nemishqa? Qiz bola degan qizdek bo'lmamdi, futbolni qiz bola o'ynash qanday bo'ladi deb qoyitdi doim. Basketbol maydonida yerga g'ish yotqizayotgan bir nechalarni ko'rib kelib, hammamiz tangli voqirlatdik. Ana, men muallim. Biz yugurdik, yaqinlashdik. Uni bizni ko'rdi. Biz uning g'uloshlarini kang ichib, bizga qarab yugurishini, boshlarimizni silab, holimizni so'rashini, maslahatlar ko'rsatishini shuncha xohlaydik. Ammo u bizga bir qarab qo'ydi-da, yerga qarag'anicha g'ish yotqizishga boshladi. Biz matematika muallimimiz Rashida xonimga qaradik. Uni azoblangan chiroyini bizdan qochirdi. Fan tarbiya muallimimiz Sobitga qaradik. Uni beshini chayqab yerga qaradi. Biz tengirqab turib qoldik. Go'yo osmondan tashlab etilgandek. Shu asnoda qari so'rin bir qorovul yenimizga keldi. Ketala. Bu sizlarning ishinglar yo'q.
Siz ularning o'quvchilari yezga ketishdan burun ustozlarimiz yo'qlab keldi. Unda qilmisiniz. Bo'lmaydi. Ketish, chapsan ketish. Mendan muallim beshini bağan sir tuvan qilib tugilib ketgan edi. U shunchalik mehribon ustoz ediki, biz uning bilan ajoyib go'zal bolaligimizni sinfda ustoz shogirdek, bolalarda o'xshashli bang'osh bolalardek, talay qitim uning uyida ota bolalardek o'tkazgan edik. U endi qandoqsiga bizga o'ch bo'lib ketgandi. U hatto biz bilan salomlashishni xohlamas bo'lib ketganidi. Biz qorovul bilan talasha uni yengolmadik. Chiqib ketishga majburlandik. Toki darvozadan chiqib ketguncha birimiz monsaq, birimiz oqimizga qarab pat-pat to'xtab qolatdik. Muallim bo'lsa yana beshini yerga tekkidak tuvan silib, qishlar bilan hapilshavergan edi. Mendan muallim kimlarning qo'lida xorlanib, bizdan, o'quvchilardan bag'on siri yiroqlashyotdi. Mana endi fikrlashish fursati emas, didorlashish fursatimi qo'ldan ketgan edi. Shundan keyin 1970-yil 5-oy biz tarqalib ketdik. Men Qo'rg'os noyisiga qayta tarbiya og'lamandim. Shu kuni havo tutib edi. Yomg'irdan keyin yo'llar patqoqlashib ketgan top-top kulrang qoramtul bulutlar hech tarqamaydi. Bir nechamiz qor mashinaga yuklarimizni besib ustiga chiqdik. Mendan muallim menga siz oliy maktabda o'qiysiz degan edi. Ammo men oliy maktabga emas, yeziga ketib o'tdim. Xiyollarim, orzu-armonlarim tutuqlashib ketgan edi. Maktab ilm deganlarni ig'izga og'ilib bo'lmaydi. Men sumkamdan uzun mezgil saqlagan oxirgi topshiriq daftarlarimni chiqardim. Uni 2ga, 4ga, 8ga bo'ldim. Dardim chiqmadi. Uni tutib etdim. Yana dardim chiqmadi. Olqonlarimni kang ichib, uni shamolga tutib etdim. Meni xiyol chirmag'an edi. Ro'z qalayimqon keldi deb cho'qrashgan ovozlarni anglab beshimni ko'tardim. Haqiqatan sinfimizdagi Ro'zaxon ismli oqseriq o'ttir bo'yliq kelgan savodishimiz eshikdan kirib kelyotdi. Savodashlar bir-biriga jutlab qo'yilgan cho'ng ichki ustalning to'riga mendan muallimni ham uning bilan birga kelgan tantarbiya o'qituvchimiz Sobitni, adabiyot o'qituvchimiz Nizomiddinni o'tkazdi. Hammamiz nima deb so'z boshlashimizni bilmay o'tirishib ketdik. Men tayyorlagan guldastalarimni ilib muallimning oldiga bordim. Muallim, sizni sevgandik. Hayot to'qonlarga duch kelib ruhimiz tushgandimi? Ishimiz o'ng'i topgandimi? Hatto turmush dardiga cho'kkandimi sizni esladik. Sizni unutqilib bo'lmadi. Aşı balalik çağlarını, aşı suyumlik 5-ci o'ttirini unutqilib bo'lmadi. Gepim üzülüp qaldı. Boğazımga yig'i tiqildi. Muallimning azobliq yurak yaralariga tegib ketmasligim kerak edi. Amal bo'lmadi. Ko'z yoshlarim qo'limdagi chiroyli gullarga tushib, shabnamdek to'xtab qoldi. Men shabnam tushgan bir dasta gulni mendan muallimga sundim. Ikkinchi, uchinchilarga fasohatlik, hayajonli so'zlarni qo'shaolmadim. Faqat shabnamga to'sqizib qolgan ikki muallimga sundim. O'rni yana jimjitlik bosdi. Mendan muallim o'rnidan turdi. Gapimni men bugun intayin xushal deb boshlashimga ruxsat qilinglar, dedi u titragan ovoz bilan. Bu chog'da biz nafaslarimizni to'xtatdik qo'ya. Chunki uning ovozi bek tuvan edi. Sizlar madaniyat zo'r inqilobining ziyonkashligi bilan o'qiyamadinglar. Men o'z suygan kasbimdan ayrilib qoldim. Sizlardan, o'quvchilarimdan o'sha ofatli yillarda to'g'ri yo'ldan qiyib ketib, jamoatning nafratiga qolganlar chiqmadi.
bana nispeten bunundan mı artık soğuğu yok. Ama mençu, medeniyet zor inqilabidagi xo'rliqlarga bardostlik berolmadim. Ruhiy jihatda tushkunlashdim. Salomatligimdan ayrildim. U birer minutcha to'xtab kelib, yana davomlashtirdi. Biroq bugun sizlar menga yana 10 yillik ruhiy oziq berdinglar. Men sizlardan faxrlanaman. Biz shu kuni muallim bilan 4 soat birga bo'ldik. Uning teni ojizlab ketgach, charchab qoldi. Amalsiz ayrildik. İkinci qitimliq uchrashishim 1988 yili ko'zining optoqliq bir kunida bo'lgan edi. Men o chaqda ikki bolaning onasi edim. Men yo'ldoshim Mijit Abdurahmonni elib, Oldi shahrining Do'ng mahalla rayoni Ilg'or ko'cha 108-qo'rovga mendan Mansur muallimni yo'qlab borgan edim. Yana savodishim Jabbarni chaqirib oldim. O chaqda muallim o'zi aytgandek, madaniyat zo'r inqilobdagi xo'rliqlar dastidan ruhiy tushkunlashib, tirikchilik qaddini rustlayolmagan asli mannonni yo'qotib qo'ygan edi. Uning butun turqidan alam hasrat to'kilib turardi. O chaqlarda muallim ochiqaroqni o'ziga mundosh qilgan ekan. Uning nasihat etish shogirdlik salohiyatidan tushmaydi. Şunu öz halıga qo'yishga majbur bo'lgan azob ichida qaytgan edim. Savodashlar yig'ilishidan 2 kun o'tganda men muallimning uyiga bir qism savodashlarimni elib yana bordim. Bizning o'qituvchimiz bilan bo'lgan suhbatimiz 4 kundan keyin Abral etaklarida programmamizda ko'rsatildi. Urumchiga qaytishdan burun men uni yo'qlab yana bordim. Oqko'nglik qor ko'k kostyum burulki kiygan muallim yumshoq ko'pida o'tirib, kichikina shiraga bir munch qog'ozlarni yeyib olib, yezqichilikqa tushib ketibdi. "Voy, muallim, xizmatni boshdan boshlabsiz-da?" deb chaqchaq qildim men. Kunigundan buyon elining bulun pishqoqlaridan telefon kelib, "Do'stlarim, meni unutgan tuqqanlarim, noto'nish yurtdoshlar, xizmatdoshlar meningdan hol so'radi. Menga madad berdi. Shuning bilan qalamni oldim. Yezayotganlarim o'quv o'quvchilari to'plagan tajribalarim. Ma'rif ishlarimizga bir maslahat bo'lib qola. Mana kutganlarni sizga beray." U yana bugun deganda mahalladagi yosh bolalar yo'qlab kiribdi. "Nima dedi-da? Sizning o'quvchilaringizning siz to'g'riliq aytganlarini televizorda ko'rib behijil bo'ldik. Siz bir peshqadam ma'rif ekansiz. Sizni vaqtida yo'qlaganmabdik. Bugun biz pul chiqarishib, ishingizning oldidagi semont o'rindig'ingizni remont qilib qo'ydik. Orom elib o'tirasiz. Yana qanday ish bo'lsa bizni buyuring deydi qara." Muallim hayajonlanib ketgan edi. Men muallim bilan uning bizdan ayrilgandan keyingi yillari, hatto uningdan ilgirki muhabbat, oila ishlari, balalik davrlari ustida uzoq mundashdim. Muallim, 1970-yili yezig'imizdan ilgari sizni yo'qlab borganimiz esingizdami? U kunni unutig'ili bo'lamdi. Garchi sizlarga biror ig'iz gap qilolmagan, hatto sizlarni yurakli ko'rishga jur'at qilolmagan bo'lsammi, shu minutlarda o'qituvchi bo'lganligimdan bakma iftiqorlandim. Shu kundagi g'ayratimda husni ajoyib tez, ajoyib sifatli yotqizdim. Ammo kechasi ko'rgan azobim yuragimda yara bo'lib saqlanib qoldi. Siz bir ig'izmi gap qilmagandirsiz, muallim? Shu kunlarda o'z bolalarim bilan ko'rishtirmaydi. Yilqidek tuvan ovozda to'xtab so'zladi muallim. Sizlar ketib tushlik tomoq vaqti bo'lganda qorovulli uydan avatilgan tomoqimga ko'z oldimda qo'llarini tiqib aralashtirdi. Ostini ustidan qilib qusqim pek ichib ketgan edi. Men uning kirtir
tırnaqlarga qarab chidayanmadim de. "Nima izlayapsiz?" deb so'radim. "Boy o'quvchilar nima deb ketdi? Sen quturayapsan. Bu tomoqning ichiga maxfiy xat yozilgan bo'lishi mumkin." "Mumkin emas. Ular tehi bola tursa, yomon planlarni ular qandaqmi tuzalsin? Endi aqtiryapsiniz. Og'zini yom. Akam qarg'ay o'z akamning buziltib qo'ygan chayini ichib olib, o'rniga suyukini to'sqizib qo'yganman. Sening bu tomoqing nima edi?" Muallimdan o'qishimcha, Li ishkirdan chiqib, haqiqatan to'qimachilik zavodidagi akasining uyida turgan. O'shunda qora niyatli qolganlik uchun akasi uni uydan qo'g'lab chiqargan ekan. Muallim bu gaplarni qilayotganda qulog'imga ishlanmay qoldim. U bir ustoz-ku. U ayni yillarda avlodlarni sotsialistik ongga ega madaniyatlik emgakchi qilib tarbiyalashdek ulug' vazifani umr bo'yi minnatsiz o'rinbosqil yaralgandek bir inson edi-ku. Orni ig'ir jimjitlik bosdi. Muallimning javg'aylari titrab to'xtadi. U chunqur uftatdi. Og'zidan go'yo o't chiqayotgandek bilindi menga. Muallimning shu kunlarda ajoyib yavaşlab ketganligini ko'z oldimga keltirdim. U mening nazarimda nihoyat mehribon ustoz edi. Shundaqla qahr-g'azabi bor bir erkak edi. Muallim, esingizdami? Bir kuni savoddosh AX og'zidan satkab chiqarganlik uchun uning qochtig'i birini sog'an edingiz. Shu kuni tushdan keyin sinf yig'ini ochgan, undan kechirim so'ragan edingiz. Aşık en kepsiz o'quvchim hozir bir bankning ma'lum bir tarmoqiga mas'ul xodim bo'lib ishlab etibdi. Shu kuni u bek azoblangan, pushaymon qilgan, sizdan qayta kechirim so'ragan edi. Muallim miyqida kuldi. Gapni savoddoshlarga yo'tkab, men uf dedim. Men pedagogika olimi Makarenkoning pedagogika foemasini doim o'rganatdim. Xizmatimga uning ta'limotlarini tatbiqlaydim. Bolalarning har birining psixikasini obdan egib olish mening boshqa turadigan xizmat mazmunim edi. Shu bo'yicha sinf faoliyatlarini, sinf yig'inlarini o'rinlashtirdim. Makarenko aslida qattiq qo'l harbiy general edi. Bolalarning eng yomonlarini uning tarbiyalashiga topshirishdi. Mendagi yomon degan so'zlarni qo'shtirmoqchida. Makarenko yomon bolalarning har biriga birdan palto berib, o'tin keslashga buyurganda, ota-onalar, o'qituvchi, ma'rifchilarning jonpini chiqib ketgan. Ularchi bo'lganda yomon bolalarga ta'qib qilish xatarlik ekan. Makarenko unda qaramaydi. U eng muhimi o'zaro ishonish. Bolalarni kichik ko'rib mensimaslik xato. Ularga cho'ng odamlarga o'xshash jiddiy muomala qilish kerak. Shu chog'da ular senga yaqinlashadi degan. Hatto Makarenko yomon bolalarga o'zining to'planchisini berib, ularni qaroqchilar to'sib yotgan yo'l bilan berib pul olib kelishga avatgan. Degandek o'sha bolalar botirlik bilan u yerga bora olgan. Aman eson pulni olib kelgan. Xuddi qutatqi belikda yigitni maqtasang quruq qo'l berib yo'lbosini tutib keladi degandek rag'bat, ishonch tarbiyada muhim ekanda. Shundoq men o'quvchimni urib bo'lib, afv so'rab, xuddi og'inlarimga qilgan muomalani qilgan edim. Ham ko'ngildagidek natijaga erishgan edim. Shundan keyin uning maktabda axloqsiz gap qilganligini anglamadim. Tatliq aslimalar muallimni jonlantirib etdi. Suhbatimiz yana iziga tushdi. Bir kuni tanaffusda men atgan olmishibki Eminjon mudirning beshiga tekkan edi, muallim. Muallim tizlari shaplaqlab kulib ketdi. Uning og'zi gapga kelmay, beshini lang'ishtirib to'xtamay kulatdi. Menmi kulib etdim. Voqea har ikkimizning ko'z oldidan kino lentisidek o'tmoqda edi. Shu kuni tanaffusda qizlar bilan bir to'p bo'lib olib atlang'ich o'ynayotdik. Navbatim kelib qoldi. Yeyotgan olmam tex tugamagan edi.
Şanghaylikni 2 kun görüşümüzde qo'zqag'riydi deydi ekan. Şuningga o'xshash biz 2 soat olmayimizga chidamaydigan ililiqlardan edik. Yo'g'on bir tishlam uzilib, qog'inini pek qirtib etivetdim. Kim bilsin, Udulumdagi mudir ishxonasining derisi ochiq ekan, mudir tanaffusdan foydalanib o'qituvchilarga qisqa yig'in echayotgan ekan. Men otgan olma to'p-to'g'ri mudirning beshiga tegib ustamning o'ttirg'i tushibdi. Birdamdala olma shubkini kim otdi, zodi kim otdi bo'lib ketdi. O'qituvchilar o'qdak etilib talaga chiqishdi. Men o'qdak chekib tikivetdim. Darsga qo'ng'iroq chalinganda hech nima ko'rmagandek sinfga kirib oldim. Samat muallim əmdil yoxluğunu qıptıratdı, işik çekildi. İşik emas, oya yürüpüm çekilgendek bangıda çöçüp kettim. Samat muallim bana tikildi. Sizni çağırıvatıdı. Tutuldun mu? Dedim özümge. Putlarım boşap laplanışıp kaldı. Zalga qandaq çıqqanımni tuymay kaldım. Mendan muallimni görüp yana bir ketim dedim. O meni ko'rib koyib ketmedi. Talaga chiqib akasiya darxining tövidagi zangar sirliqliq yog'och o'rindiqda o'ltirdik. Men bilaman, siz atay qilmadingiz, degan edi u. O'yin o'ynasangizmi, dars o'qisangizmi o'zingizni unutib qoladigan odatingiz bor. Sho'xlikqa kelganda o'g'il bolalardek qilqingizmi bor. Bularni men buni hisoblamayman. Ammo buningdan keyin men shubhalarni xohlagan joylarga tashlab yurmang, ha? Bo'ldi. Darsga kiring. O'qituvchi emas, go'yo bir farishta sifatida xotiramga uyib qolgan edi shu kuni. Men yenik shamoldek sinfga uchgan edim. Muallim, ilk 6 sinflik chig'imizda baraban so'nay chilib, tong saharga jirg'ilan qarab mangan kunlarimiz endi bo'lgan bo'lsa, atraf faoliyatini haftada 6 kun sinfda o'tirib dars o'qiydigan o'quvchilarning muhitini o'zgartib o'tkazish menimcha sinfda o'tirib o'tkazgandan yaxshi unum beradi. Biri bolalarni to'la ko'rib ko'nib ketgan muhitdan chiqib ketish. Yana biri bolalarni tabiatga yaqinlashtirish. Ularni tabiatni tushunishga, kichkidinla tabiatni sevishga yetaklashni o'ylaydim. Shu kuni hamma bolalarning bo'ynida qizil galstuk lapildab turibdi. Kechda besilgan oq ko'ylaklarni kiygan o'g'illar, oq kofta, qora yubka kiygan qizlar shunchalik o'maq edi. Tunigidek esimda turdi. Nizamiddin muallimni 29 bola birlashib suvga besayotgan edik. So'rab yurib, qirchiqirib dazmollangan atran sarjı burulkisini jigdi tikanlari elib yirtiyotgan edi. Biz rahim qilmagan, toki uni suvga patirvatgisi so'ragan edik. Mening qo'rdiqim pishqicha barliq sho'xliqlarni chiqarib qamg'idek o'ynagan edinglar. Ha, keyin biz qizlar oppoq uzun dasturxon solgan edik. Maktabning cho'ng samovarda qaynatgan choylaringizmi yetishmay qolgan. Tamoqdan keyin to'piliklarga chiqqandiq-ku deyman. Ha, mana bu tek soqol. Buni alqinlarga mana mundaq siqsanglar seg'iz bo'ladi. Mana bu seriq chechak. Buni boy chechak deb ataydi. Mana bu cho'g'liq. Dunyoga dongli ko'rkimgulning yavusi. Buni bizning barliq tog'larimiz, to'piliklarimizdan xohlagancha topqili bo'ladi. Mana bu yer beg'irlab o'sgan, ushshoq ko'k qizilgul osgan o'simlikni to'g'ri ko'zi deymiz. Bu balkim uning to'g'rining ko'zchilikli kelgan ushshoq chechaklarini sifatlash uchun qo'yilgan nom bo'lsa kerak. Mana bu mamkap. Doğruluk kıymeti var. Bana bu candarga qaranglar, hayat uchun kurash qilib etibdi. Uning ismi Xon qiz. Uning rangdor badaniga yarasha qo'yilgan ismi deyman. Mana bu seriq qo'ng'iz. Av keslanchikni quyruqidan tutib olamsizlar. Tutib olsanglar kes deb ching tutinglar. U quyruqni sizlarga tashlab berib kechib ketadi. Keslanchik yana fasliga qarab rangini o'zgartira oladigan o'milgich hayvon. Endi o'ylasam, muallim sayohatni to'ydirmay darsga aylantirib yetalaydi ekan. O'quvchilarning qalbiga ona yurtning ulug'ligini, tabiatning go'zalligini, uni asrash, sevish lozimligini singdirib yetalaydi ekan.
her bir qitimliq to'la sayohatidan keyin saboqdoshlar qalbini bir oila bolalardek yaqinlikqa keltiradi ekan. U yana tantarbiya maydonida ajoyib tanharakatchi edi. Voleybol maydonida saboqdoshlarni uyushtirib, shunchalik kuchli hujumni tashkillaydi-ki, siyatki tubidagi 3 metrga mixlangan to'pkini hech kim ololmaydi. Tiktok top üstünde o'quvchilar bilan yakma-yak erishadigan raqib bo'la oladi. Pianino oldida oynasa muallim qapqara qo'y ko'zligini chalsa, pardani o'quvchilar maqsadlariga yo'tkitib, umum xorning bir a'zosi bo'la oladi. O'qitish binosining ikkinchi qavatidagi beg'irrang sirlangan kangri zalning to'riga qo'yilgan to'risqa tang keladigan naqshli tiklama aynakning oldida darsga kirishdan burun o'zining kiyimlarini, sochlarini tekshiraydi, ratlaydi, bizga o'rgatadi. Yuqoridagi qurlarni yezib etib, bugungi kunda umumiylik ta'kidlanayotgan soha ma'rifi andizlarining shu yillarda mushu muallimning o'qitish metodiga singdirilganligini tuyuqsiz his qilib qoldim. Chunki u ana shunday hammani o'ylay olgan, hammaga yetisha oladigan muallim edi. U bizni yana kitobiy, adabiy bilimlarga qiziqtirgan ustoz edi. Muallim, siz to'liqsiz birinchi yillikning birinchi mavsumida a'lochi bo'lganligim uchun dastlabki qadam degan bolalar kitobi bilan seriq rangli ipak lentini qo'shib taqdim qilgan edingiz, a? Esimda. U ruschadan tarjima qilingan bolalar adabiyoti o'qishliq edi. Shundan keyin men kitob o'qishga ajoyib kirishib ketgan edim. Qish kunlari issiq mashinaning tubida yozda ishimiz oldidagi salqin o'stan bo'yida o'tirib elib, qutluqqan keladi bir kun urush va tinchliklarni o'qib, ba'zi qoqoqlab kulib, ba'zida ho'kirib yig'lab ketganimni ko'rib, opam qo'rqib ketadi. U mening nervamning ojizlashib ketishdan ansirab, kitobni qo'y deb menga yolvoradi. Keyin kapitan qizni dars vaqtida partning ostiga tiqib yoshirin o'qiganligim uchun meni sizmi jazolagan? To'g'ri. Kitobni tatib elib jazolagandim-ku deyman. O chaqda sizning yeshingizga bu kitob mos kelmasmikin deb ansirgan edim. Kitobimni siz cho'ng bo'lganda qaytarib berman degan edingiz, keyin qaytarib bermadingiz. Siz cho'ng bo'lguncha madaniyat inqilobi boshlanib ketdi-ku. O'zimning barliq kitoblarimdan ayrilib qoldim. Uyim oqtirilganda nurg'un kitob materiallarim bo'lang-talang qilindi. Nurg'unlar ko'z oldimda kuydirib kul qilib etildi emasmi? Sizning kitobingiz shularning ichida edi. Suhbatning temasi yana aylanib qog'ozdek bir madaniyat inqilobiga kelib qoldi. Muallim, zot nima uchun sizni tutdi? Kitoblaringizni tortib oldi. O kunlarda nurg'un ziyolilar qiyomatning azobini ko'rdi. Dağlıq naqşçı Davudcan Nasır'ın aksi bilen biz meşrep oynaydık. Toğruraqı Davud'un naqşçı xumar edik. Şuna demeliş vaxtımızı yığılattık. Meşrep oynağınımız günah boldu. Bu vaqtda gep bop qaldı. Özümü birərinlağı sözləb qaldırış oydaydım. Qısqı sözləb beri. Muallim yana mülkiyip qaldı. Yüzüne açık elem aldı. Şundaq töhmətlər bilen meşrepte qandaq plan tüzdünlar. Kim nemi dedi, sen nemi dedin deb meni tutup mektepke ep geldi. Yılqı mektepning zalidagi ikkinchi qavatga chiqilgan taxtay palampi ostida sizlar supurga chelak degandek tozliq aslahalarini qo'yilgan 3 bo'chak uy bor edi-ku. Esingizmi? Ha, esimda. İki tarafli palampining ostida birdan bor edi. Derisi yo'q. 3 kvadrat metr chekili aqchan. Şu uyning to'g'risining ichki tarafi egizroq, ichki taraf past edi. O'ri turg'ili bo'lmaydi. Meni shu yerga solab qo'ydi. Kechasimi, kunduzimi o'xshashli qorong'i turgan bu uyda
50 santimetrcha kenglikdagi qarvatsıman narsa bor edi. Shuningda yotatdim, o'ltiratdim. Üstümdeki pələmpəydən gürsüldep mağan avaz kelgende tanıyıptı deyman. Mektepte turvatkan kızıl qoğduqçılar pələmpəyni sunu töküp yursa, qaşqıdaki yab olmağandan keyin çılıqqıda yunduğı çılışıp o'ltirman. Her kuni so'roqqa chiqaman. O'xshashli savol. Pilotlaring qani? Miltiqlar nada? Men o'qituvchi. O'zinglarmi bilasizlar, harbiy emas. Mashrabda miltiq yig'madingmi? Men faqat naqshangladim, naqsh etdim. Do'stlar bilan mungdashdim. Deyman. Ular zodi ishonmaydi. Sizlar ketgan shu kuni shot qo'yib turib, egiz to'g'risida meni osdi. Ondan maktabdan tarbiya bo'limidagi otlang'uchlar, hiyla qizlar yaxshi ko'rib o'ynaydigan otlang'uchlardan ikkini elib chiqib, eshib so'g'ichladi-da meni yarim soat urdi. Chidayolmay tillarimni tishladim, lavlarimni qamatib etdim. Ovozim arshga chiqib ketdi. Ertasidan boshlab uchiga qo'g'ishim qo'yilgan purzimliq nogayki bilan urdigan bo'ldi. Mening zorimga chidayolmay sinflarni yotoq qilib yetayotgan qo'g'duvchilarning hammasi ko'chib ketibdi. Muallimning beshini ko'targichligi qolmagan edi. So'zlari borgan sari qiyinda chiqyotdi. Men ho'krab yig'ilib etmaslik uchun og'zimni ching etib olib anglayotdim. Kechasi tayoq yeydim. Kunduzi o'zim etib tayyorlagan loyda kesak qo'yatdim. Men burun kesakni ko'rib qo'ygan. Sizga shuni aytib beray. Men o'gay onaning qo'lida tortmagan kunlar qolmagan yetim edim. Madaniyat inqilobi yana meni o'gaylaganda ichkimdagi yetimlikning mangulik yetimlik bo'lib qolganligini his qilgan edim. O'gay onam menga kuchukni qolg'idek ko'mir bermaydi. Muz to'nlab turgan uyda yetib, saharda qechib chiqib ketgach ko'zim to'rt bo'ladi. U chog'larda 16-17 yoshli vaqtlarim edi. Badanim chidagankan. Cho'ng dadam Abdusalom Asqari ma'rifatparvar kishi edi. Shu kishi meni o'qitgan. 8-sinfni bitirganimda 8-boshlang'uchga o'qituvchi qilib qo'ygan. Shu kishi meni keyin yana Sobiq Shinjong institutiga o'qishga avatgan, o'qitgan edi. Selime. O'gay onaning dardiga tushib ketsam tugatanmayman. Qisqasi, cho'g'liq adingizni yaxshi ko'rib bilib, uningga muhabbat izhor qilishga petinolmay, og'aynam Shamshidinni o'ttirib qo'ygan edim. O'gaylik meni shundoq jur'atsiz qilib etgan edi. Men mashinaning ustida shing'ildab turgan chaynakdan muallimga choy qo'ydim. U choydan bir oz shimirdi, yenib chiqdi. Buni ko'rib yurgim qorib qoldi. Muallim, nima bo'ldingiz? Bu choy o'tmadimi? Selime, Kamal, bu gaplarni oxirida deyman. Avval ichimga to'shib ketgan dardlarimni so'zlab tugitib olay. Balkim dardlarim to'kilib tugisa, choy o'tkidek yo'l ichilib qolar. Shundoq qilib, kunduzi kesak qo'yaman, kechasi tayoq yeyman. Oraliqda qaynoq suv to'ng'iga o't yoqaman, qaynataman. Ammo o'zimga ichadigan, hatto yuz yuvadigan suvni uydan bolalarim to'shib keladi. Maktabning suyini ishlatishimga ruxsat yo'q. Revmatizm kesilim ig'ir edi. Shundoq bo'lsa-mu, kechalab loy etib, kunduzi kesak qo'yishga rozi edimki, tayoqdan keyin heliqib ushbu solaxonaga qaytib, yundiq chilishib o'tirishga chidag'uchiligim qolmagan edi. 50 santimetr kenglikdagi atalmish karvatni elib olishgan edi. Tomoqni yana heliqidek qorovul tekshirib bo'lgandan keyin beradi. Ba'zida bir qo'shma yemaydim.
insonning bardoshlik berish kuchi bo'lib ruhiy jihatdan bardoshlik berish kuchi cheklik bo'ladi ekan. Uning ustiga men gunohsiz edim. Men o'lib hammadan qutulmoqchi bo'ldim. Hocam, dedim bir kuni kesakla yetib etib. Yenimdagi qarayib, sizlarning hansu til o'qituvchinglar Jonro'fanga. Qanday qilsam oson o'laman. Qat'iy qarorga keldingmi? Ha. Undaq bo'lsa, o'qitish binosining G'iribini ko'rdingmi? Shulardan toza qir chiqarilgan ekan. Yiroqdan yugurib kelib peshini kuchlab qirg'ib birli ursam ish tugaydi. Dedi u. Mening bir yurtdoshim mushundaq nohaq azoblarga chidayolmay o'zining beshiga mahqaqib o'lib olibdi. Bu gaplarni anglab tenim silkinib ketdi. Lekin o'lim bilan jinimga oromlik tepishdan boshqa yo'l yo'q edi. Jon muallim ko'rsatgan o'lim yo'li bilan o'lib tugsam-ku mayli. O'lmay qolsam-chi, gunohim texmi ig'irlab, texmi qora kundagi qolarman degan o'y bilan men Jon muallimning soqoltig'ini o'g'irlab oldim. To'mirimni kesman, bo'ldi. Muallim jimib ketdi. Menmi og'zimni ocholmadim. Jimliqni u o'zi buzdi. Bugungacha hayot yuribsiz-ku deb o'ylayapsiz qachon? To'xta, hozir aytaman. Toji aka esingizdami? Esimda, aniq esimda. U kishining bir qizi biz bilan birga o'qiydi emasmi? Toji aka maktab tozligini ishlaydi. Ha, shu kishi bir kun atiganda kesak qo'yib olsam, atrofimni supurib o'ylayverdi. Men bilan har qanday kishining so'zlashishi cheklangan bo'lg'achqa, uning menga so'zi borligini, qilolmayotganligini sezdim. Men asta unga yaqin surildim. U surilib kelib, "Hey ukam, o'g'il bola deganning beshiga har balolar keladi. O'lib elib yurma. Bu kunlarni o'tib ketadi." dedi. Shu kuni qorovullar eshikni qulflab turishiga u yana keldi. Supurga gurjaklarni bulunga og'in qo'ygan bo'lib gap qistirdi. Hargiz ahmoqona ish qilma. Men shu kecha kirpik qoqmadim. Toji aka o'sha nasihatlar bilan menga xuddi o'z akam birdan-bir dilgishim bo'lib qo'yildi. Dunyoda yaxshi odamlar yanada ko'p. Azob chekayotgan, tuhmatga qolgan yolg'iz men emas-ku. Bolalarim, oilam, o'quvchilarim ko'z oldimda tiklanib oldi. Ertasi saharda kesak qo'yg'uli chiqdim. Toji aka yana paydo bo'ldi. Aman qopdimi? O'g'il bola. Mening ko'z oldimga doğuloq kelgan, ko'nrab ketgan ko'k xalatni kiyib, beg'irrang Manchester do'ppisini patlab qo'liga elib, qiqib qo'ydigan kamso'z, bug'doy o'ng Toji aka keldi. Biz maktab ichidagi gullarni, o'simliklarni o'ssak, u yeşil o'simliklar, gullar jannatdan chiqqan, o'ssanglar yomon bo'ladi, dedi. O qog'oz parchalarini untinsiz terib etdi. Uning savrchanligi bizni ta'sirlantirishi kerak. Uni ko'rsak, gullarga uzatgan qo'limizni yig'atdik, qog'ozlarimizni ching tutib, axlat sanduqiga tashlaydik. Muallim, Toji aka supurga ko'targan farishta ekan-ku. Uning farishta sifatini men ba'zi xizmatdoshlarimning ustimdan tuhmat qilib yozgan qo'l yozmalari oldimga qo'yilganda his qilgan edim. Savossiz bir ishchimiz mehri bilan meni o'limdan qutqizib qoldi. Oliy bilim olgan o'sha xizmatdoshim meni o'limga istirgan ekan. Men 3 yilni oshundoq o'tkazdim. Jigar kesili olsiratgan kunlarimda ondan gunohsizligim isbotlandi. Qo'yib berildi. Muallim, siz nima uchun shu chog'da 5-o'ttirni tashlab 7-o'ttirga ketdingiz? Kepandohi, ya'ni ayblash tanqidlash yig'ini ko'p qitim echilgan edi. O'quvchilarimning ota-onalari o'quvchilarim oldida
bo'ynimga taxta esilgan, sazay qilingan edi. Shuna men aşı rayonda davamlı qilishni xohlamadim. Ketdim. Shundoq qilib o'limdan qutuldim. Lekin alamlarni ko'tarolmadim. İradem acizlashib, keyingi chog'larda xizmatdimi, jasoratimni yo'qotdim. Endi menga yangi yo'l ochilgandek bo'lyotdi. Mush qitim o'quvchilarim bilan uchrashishim menga yana 10 yil umr ato qildimikin deyman. Endi hech bo'lmasa qalamni qo'limga oldim. Azbiroy xudo 10 yil o'lmayman deb qasam ichib bering, dedim men. İkimiz qaqoqlashib kulishdik. Chunki Azbiroyning hikoyasini muallimga atay eslatgan edim. Sinfimizda MX deydigan bir savodishimiz bo'ladigan. Cho'ng-cho'ng ko'zlari, mahmalda qoshlari bor edi. Ammo u doim yolg'onni to'qib yurardi. Azbiroy xudo deb qasam ichaverardi. Uning otasi chiq supurgi yasab sotadi. Shunga tozlik qilganda u tashabbuskorlik bilan chiq supurgi olib keladi. Bir kuni u supurgi olib kelmabdi. Bizning sinf kichik supurgilar bilan tozlik rayonimizni tozalab bo'lguncha hammaning oqida qilib uningga taptani qilishdi. Azbiroy xudo bugun dadam supurgi bo'g'mabdi. Tatirib turib qasam ichdi u. Hey, bo'ldi, yana yolg'on aytdim, degan edi muallim shu chog'da. Burun bir kishi bo'lgan ekan. Doim arzimas ishlar qasam ichib turib oladi ekan. Bir kun u do'stlarga beliq tutqilib olgan edim, g'ulashdek bir beliq qarmoqqa ilindi debdi. Hamda g'ulashlarni keng ichib ko'rsatibdi. Uning yana 10 yoshlardagi bir bolasi bor ekan. U, "Dada, g'ulash degan mushunchilikmi? Dadam tutgan beliq mana munchilik edi", deb g'ayritini kerib ko'rsatibdi. Heliq odam tatirib ketib darhalla, "Azbiroy xudo munchilik keladi", deb o'zining g'ayritini ichibdi. Shundan keyin uning nomi Azbiroy bo'lib qopti. Kishilar uning o'z ismini unutib ketishibdi. Bu hikoyani muallim ikkimiz o'zaro to'liqlab yurib, butunlab chiqdik. Kulib yana nurg'un ishlarni, yig'lamsirab turib yana nurg'un kechmishlarni esladik. 2000-yili ro'zaytning 4-kuni edi. Havo bek tutib, qushlar pes uchishadi. Atdiganda derizdan sirtqa qarab o'zimni shundoq ko'ngilsiz his qildim. Xolar xolmas uy ishi bilan mashg'ul bo'ldim. Soat 11da telefon jiringladi. Oldimda unim o'chdi. Menning muallim bugun saharda vafot bo'ldi. U kekir takrorga giribdor bo'lib 2 yil bo'lgan edi. Men uning navoda tuzuk bir narsa yemaganligini hayajonlanganlik deb qaramagan. Bir yutum choyni yutamaganda bu ishlarni keyin so'zlab berman desa, oxirida qayta so'rashni unutib qolmagan edim. Ko'nglim qandoqdir bir shumliqni sezgan. Eg'zimdan chiqarishga royim bo'lmagan edi. 1999-yili 11-oyning 29-kunidagi o'sha uchrashishning eng oxirgi uchrashish bo'lib kelishini zotan xohlamaydim. Shundoq qilib, yana bir sham kuyib, nur chechib, erib tugadi. U nihoyat nurg'un armonlarini, ajoyib pishiq o'qitish metodini, mehribonlikqa to'lgan bag'rini, avlod tarbiyasi uchun tomirlardagi oxirgi qonlarini siqib chiqarib berishga tayyor turgan fidokor ruhini bo'g'ilgan, tunjiqqan peti qabrisiga elib ketdi. Har yil bahorda uning qabrisi ustida muallim o'zi bizga nomini o'rgatgan to'xu ko'zlar hammadan rangdor ichilib ketadi. Qabristonlikning to'xtamay chiqib turgan ko'ngilsiz shamlida uning qabrisidan ungan Gherib Shiwaqlar vijildigan ovoz chiqardi. Quloq solsangiz, ular sizga pichirlaydi. Bu yerda muallimning o'tirgan jismini qoldi. Uning ruhi 5-o'rta maktabni, sinflarni, umoq o'smirlarni yo'qlig'iga ketdi. Men bunga ishonaman. Menning muallimning ruhi maktabdan yiroq ketolmaydi. Chunki bu yerda u eng ma'noli kunlarni o'tkazgan, eng qabohatli tushlarni ko'rgan. 2002-yili 5-oy Urumchi.